Ko'ramiz. Sizlar bilan birgalikda. Yaxshi emas ekan anaqa, Rustam. Yo'q, yaxshiga o'xshyapti. Nima deysizlar endi bu? Qanaqa holatda turibdi? Насадка kuchlimikan yo samarizmi? Ha, насадка bor, насадка. Насадка. Va, Shu Instagramda anaqa qilishyapti-da, olib chiqishyapti-da насадка bo'lmaydi bu. Odamlar. Manimcha, mana. Yo'q, yaqinlarim mana насадка mana shu bo'ladi, original. Toza. Bu videoni biz olib chiqdik birinchi bo'lib Instagram olamiga, to'g'rimi, o'g'lim? Shunaqa. Mana shu насадка ni internet olamiga biz olib chiqdik. Drel mana bunaqa havoda osilib turganini biz olib chiqdik. Ovozini eshityapsizlar. Hozir hamma bir narsalar qilyapti. Bizani videoni ko'chirib bittasi qo'yib yuboribdi. Sodasini qilyapti, gap so'z yo'q, lekin videoni o'chirtirdim man. Chunki u yerda biz qancha рисковать qilganmiz, mehnat qilganmiz o'zimizga yarasha, to'g'rimi, o'g'lim? Shunaqa. Shartni olib qo'yib yuborish bo'lmaydi-da. Bittasi qo'yuvdi, 100 dollar bersam, "A, yo'q aka, u bu", keyin o'chirib tashladi, o'chirtirib tashladi. O'shanga hozir bittasi alkapon qiladigan bitta aka ham olib chiqdilar, клей lab qilishgan, u bu клей lanmagan, erkak gapim, to'g'rimi? Shunaqa. Hech qanaqa Клей lanmagan. Клей pley qilinmagan, bu конкретный qo'yilgan u narsa. Просто саморез ga ham bog'liq. Biz boshqacha саморез ishlatamiz, u nomini aytolmayman. Boshqacha саморез ishlatamiz. O'sha саморез da shunaqa havoda shunday osilib turgan o'zi. Bu magnit ushlamagan. Magnit ham ozgina ushlagan bo'lishi mumkin. Насадка bilan o'sha саморез bir-biriga qolipdek tushib qolgani uchun havoda osilib turgan shunaqa. Shunaqa gaplar, клей lagan bir narsa, unaqa gaplar kerak emas, og'alar. Og'alarim, tog'alarim, ulug' bir narsa deb qo'y. Dodalarim, Yo'q, gapir bir narsa xalqimga. Xalqam yomon yo'lda yurmanglar. Kasal bo'lmanglar deb qo'y. Kasal bo'lmanglar. Ye. Muzika qo'ymaysizmi bundoq? Nomi nima? Ah. Nomi nima ekan anaqa? Yoqish kerak. Ulanib ketib qoladi. Bluetooth yoquv emas u. Yoquvda. Buni o'chirib qo'yishingiz kerak edi. Hozir mana video o'chiraylik.